Xullas, assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun men Otabek Sattoriyni o'sha himoya qiladigan, har doim o'zimiz ko'rib kuzatib yuradigan Umid akamiz oldiga keldik. Assalomu alaykum Umid aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, zo'rmisiz? Yaxshi. O'zi ancha vaqtdan beri menimcha tinim bo'lmayotgan bo'lsa kerak aka. Yo'q, umuman har kun kechasi 1-2 gacha ishlashga majbur bo'lyapmiz hozir. Sizni İloyim umurunuz uzak olsun aka, kolden kekince hareket kılavsız, internetlerde körüp durup biz, kuzatı yapız, her bir kılakken, her bir berekken savollarınızdı, özünüzdü, kak, nama deydi, oşa yürütekken işlerinizdi, güde köp internette makullaşıp, paddeşke bir şey yaptı. Endi siz de olduğunuzda gelişimizden sabab, şu hazırda halatlar kanaka, şu, hani tez orada uca erta indim, sut bo'ladi. Endi hozirgi kunda mana Otabek Sattoriyning ishi bilan mana bugun ham ertalabdan uzi boshlaganmiz. Menimcha bugun ham shu 1-2 gacha ishlasak kerak. Har bir epizod bo'yicha, har bir detal bo'yicha alohida-alohida bir ishlab, maksimal darajada dalillar to'plash harakatidamiz. Qo'limizda ham ancha-muncha dalillar bor. Endi buni men hozir ocholmayman. O'sha sud majlisi davrida, o'sha muzokara uchun so'z navbati berilgan vaqtda o'sha kartalarni hammasini ochamiz. O'ylaymanki, hozircha qo'limizda deyarli 90% dalilimiz yetarli. Shu jinoyat ishi bo'yicha barcha jabrlanuvchilari yolg'on ko'rgazma berayotganligi, Otabek Sattoriy mutlaqo asossiz o'tirganligini isbotlash bo'yicha. Isbotlar bo'yicha. Siz o'sha birinchi kelgan advokatdan keyin keldingiz, to'g'rimi? O'sha birinchi advokat sud davrida keldingiz. Ya'ni agar oldiroq sizni o'sha o'zlari oldiroq sizni taklif qilishganda, hozirdagi muhit umuman boshqacha bo'lar edi. Balkim bo'lishi mumkindir. Chunki men bu narsani internetda ham o'zim ham aytib chiqdim, boshqalar ham juda ko'p yozishdi. O'zlarining otalaridan ham eshitdim-da, o'sha birinchi advokat bo'lgan o'sha Otabek Sattoriyga birinchi advokatlik qilgan inson o'zi boshqa bir o'sha zakasi, ya'ni o'zini klienti bo'lib turib, yana Otabek Sattoriyni ham nimasini olganda, shuda men eplomayman, bo'ldi, men ketaman degan gaplarni eshitdik-da bizlar. Uni otalaridan eshitdik bizlar. Otabek Sattoriy menga ham aytishdi, endi jinoyat hujjatlaridan Shavkat Shokirov advokatlik qilganlar. Endi shu bilan bir qatorda mana aynan o'sha epizod, ya'ni jinoyat ishi bo'yicha jabrlanuvchi Narbayevani ishga tiklash bo'yicha apellyatsiya tartibida ko'rilishida ular qatnashgan ekanlar. O'shaning uchun sud majlisida ularga savol berdim-da, siz apellyatsiya sudida kim sizni himoya qildi? Jabrlanuvchiga. Endi Otabek Sattoriy esa bu Narbayevani haligi videolarini haligi arizachilar bilan, ya'ni Narbayevani ustidan ariza yozgan fuqarolar bilan bo'lib o'tgan suhbatlarini yoritib, haqiqatni yuzaga chiqarish maqsadida harakat qilgan shaxs, ya'ni manfaatlar qarama-qarshi shaxs. Endi Shavkat Shokirov haqiqatda nima bo'lganlar, o'sha tergov vaqtida himoya qilgan ekanlar. Endi otalari ham aytibdi, tergov tugashi bilan men boshqa qatnasha olmayman deb aytdi, dedilar. Endi u holatga munosabat bildiramiz, uni ham hozir ocholmayman. Yo'q, ocholmasligingiz yaxshi. Ish qilib bizlarni o'sha ozgina bo'lsa ham qalbimizga ozgina nur tushiradigan yangiliklar. Maksimal darajada harakatdamiz. Hali sud tergovi davom qilyapti. Hozirdan men qo'limdagi bor dalillarni ochib beradigan bo'lsam, endi ajab emas, boshqa taraf ham quruqqa qarab turmaydi-da. Ular ham bunga anti qiladi. Da. Yo'q joydan bor bo'lib qolishi ham mumkin. O'shaning uchun har taraflama strafovka bilan navbatimizni kutib ishlaganimiz ma'qul. Aka, hozir sizni mana YouTube'da ko'rib kuzatuvchilarda barchasi duo qiladi. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Agar diniy qaraladigan bo'lsa, bir musulmon ikkinchi musulmonni bir aybini yoshirsa, ertaga Alloh uni aybini yoshiradi. Agar aybdor bo'lsa. Bu gapi bilan aybdoru siz uni yopasiz deyish niyatim yo'q. Siz harakatdasiz, bir musulmon, shuni bir go'dagi bor. Nima bo'lgan taqdirda ham ota-onasi zorlab qolmasin degan maqsadda shuncha harakat qilasiz, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Endi maksimal darajada biz harakatdamiz. Maksimal darajada shuni ochib ketish harakatini qilamiz. Endi shu bilan bir qatorda masalan
o'zimiz ham ishlayapmiz. Xalqimizga ham mingdan ming rahmat. Mana xalqimiz ichida ko'pchilik menga juda ko'p kerakli haligi ma'lumotlarni beryapti. O'sha ma'lumotlar asosida qonuniy yo'lim bilan hujjatlarimni olyapman. Men masalan Surxondaryo qayerda, Sherobod qayerda. Men hayotimda o'zi Surxondaryo o'sha Muzrobod degan tumaniga birinchi marta borishimda. U yer qanaqa joylashganini ham men bilmaganman. O'sha joydan ham ko'pchilik, masalan Surxondaryo viloyatidan ko'pchilik qo'llab-quvvatlab to'g'ri yo'lni ko'rsatyapti. O'sha yo'ldan borganimizda o'zimiz uchun kerakli bo'lgan hujjatlarga, boshqaga ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Endi aka, biror nima kerak bo'ladigan bo'lsa, sizni hozirda o'sha o'ziku yetarlicha yig'ildi deganingizga o'zi juda ham xursand bo'ldim. Но дополнительно agar do'stlar kimdir nimandir biladigan bo'lsa, endi bu ochiqcha gapda to'g'risi, chunki bu bir insonni o'sha bir changaldan bir narsadan qutqarib olish niyatida to'g'risi gapiraman. Murojaat qilingan telefon nomer bor, o'sha Umid akaga sizlarni qanaqadir bir qo'llaringda yoki qanaqadir bir o'zlaringni qanaqadir bir lichni o'sha Otabek Sattoriyni masalasi bo'yicha birorta murojaatlaring bo'lsa, menga murojaat qilasizlar. Qo'ldan kelgancha mana Umid akaga yetkazaman, xudo xohlasa. Aka, bu efirdan oldin ham, mana shu videodan oldin ham ancha suhbatlashdik. Umringiz uzoq bo'lsin. Ishingizni barakasini bersin aka, nima bo'lsa ham butun xalq siz bilan duo qilishyapti sizlar. Rahmatingizlar yuzimiz yorug' bo'lsin, shuncha mehnatlarimizni samarasini ko'raylik. Qodir sudlovga ishonamiz. Qodir sudlov shu biz tomonimizdan taqdim qilingan dalillarga ham odilona baho bersa, xudo xolasa bu kunlari tarixda qolib ketadi. Tarixda qolib ketadi. Bu videomiz ham tarixda qoladi, to'g'risi. Albatta. Endi nima bo'lgan bo'lsa ham shu baribir harakatda bizlar. Qo'ldan kelgancha. Albatta, endi to'xtab bo'lmaydi. Masalan, men ham har kun kechasi 1-2 gacha shu mana shu videolarni qayta-qayta tahlil qilib qayta-qayta o'sha qarama-qarshiliklar, nima uchun bunday holat bo'ldi, nima uchun rahbar bunday dedi, nima uchun guvoh bunday dedi, buni negizida nima yotibdi, o'sha detalligacha maksimal darajada kirish harakatidamiz. Qaysi birov qayerda aldadi, qayerda to'g'ri gapni gapirdi? Albatta, bir nechta shaxslarga nisbatan jinoyatni qo'zg'atish masalasini hal qilish ham so'raymiz. Mayli, bittasini aytdik. Mayli, bo'ldi. Boshqasini aytmaymiz. Xullas do'stlarda, haqiqatan ham bizlarni zarracha bo'lsa ham xursand qiladigan narsalar bor. İnşallah duo qilib tursalaring. Endi zarracha deganimiz butun o'sha dunyo bo'yicha ko'radigan o'sha Sattoriyni qo'llab-quvvatlaydigan insonlarni xursand qiladigan darajada bo'lishi mumkin. Shu uchun do'stlar, ko'p narsani aytib ham bo'lmaydi. Aka, rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Qabul qilganingiz uchun, gaplashganingiz uchun bizdan, Elparvardan, mana shu bizning obunachilarimizdan, jigarlarimizdan nima xizmat bo'lsa, biz tayyormiz. Joni sog' bo'lsin. Bir duo qilib tursanglar bo'ldi. Hech bo'lmaganda bir piyola choy bilan ikkita samsa olib kelgan bo'lsak kerak aka. Do'stlar, xullas sizlarga murojaatim, kommentariyani to'ldirib duo qilasizlar. Boshqa hech kim hech narsa so'ramayman. Hech kimni haqorat qilish niyatimiz yo'q. Hammaga insof bersin Ilohim. Roza kunlari yaqinlashyapti aka. Yaxshi kunlar yaqinlashyapti. 58 ta musulmon davlati mana bu oyni kutyapti. 58 ta butun dunyo bo'ylab bunday yaxshi kunlarda Allohning nazari tushgan oyda yaxshi kunlar kelishsin. Bir oilaga, bir farzandni otasini qaytarishga, bir ota-onani ko'z yoshlarini artib qo'yadigan farzandni uyiga qaytarishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xudo xohlasa sizlardan faqatgina duo so'rab qolaman. Boshqa hech narsa emas. Umid aka, sizga rahmat. O'zingiz sog' bo'lsin. Rahmat, sizni ham bezovta qilmaymiz. Xullas do'stlar, tez kunlarda yangilik bo'lib qoladi. Sog' bo'linglar.